ko'payadi. Qator oralarga bulg'or qalampiri, piyoz, kartoshka, loviya, moshli xaridor girnavlari va boshqa sabzavotlar ekiladi. Prezidentimiz Andijonning ilmiy va mehnat salohiyatidan foydalanib, bu yo'nalishda ilmiy ishlab chiqarish markazi tashkil etish, xaridorgir mahsulotlar yetishtirish orqali xalqimizning daromadini ko'paytirish zarurligini ta'kidladi. Andijon qishloq xo'jaligi instituti va kollejlarda o'rmonchilik sohasida malakali kadrlar tayyorlash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Shu yerda Qo'rg'ontepa tumanidagi Bog'i Furqat fermer xo'jaligi bazasida in vitro texnologiyasi bo'yicha urug'chilik va ko'chatchilikni rivojlantirish loyihasi taqdimoti o'tkazildi. Ushbu loyiha asosida zamonaviy biotexnologik laboratoriya tashkil etilib, virussiz urug' va ko'chatlar yetishtirish yo'lga qo'yiladi. Bunday o'simliklar kasalliklarga chidamli bo'ladi. Ularni yil bo'yi ekish mumkin. Qiymati 1.6 milliard so'm bo'lgan ushbu loyiha bo'yicha eksportbop qishloq xo'jalik mahsulotlarining urug' va ko'chatlar yetishtirilib, agrosanoat tarmoqlari va aholiga yetkazib beriladi. 38 ta ish o'rni yaratiladi. Prezident gidroponika usulida issiqxonalar tashkil etish loyihasi bilan ham tanishdi. Loyiha natijasida ixcham va samarador issiqxonalar tashkil etilib, yuqori sifatli poliz mahsulotlari yetishtiriladi. Qolaversa minglab ish o'rinlari yaratiladi. Davlatimiz rahbari Xo'jaobod tumanida Navigul qo'shma korxonasi hududida tashkil etilayotgan meva sabzavot mahsulotlarini ishlab chiqarish, qayta ishlash va saqlashga ixtisoslashtirilgan logistika markazini borib ko'rdi. O'zvinsanoat holding kompaniyasi negizidagi Toshkent vino kombinati aksiyadorlik jamiyati va Tashqi iqtisodiy faoliyat milliy banki bilan hamkorlikda qo'shma korxona hududida Fruits Industries mas'uliyati cheklangan jamiyat tashkil etiladi. Yangi korxona meva sabzavotlarni qayta ishlash, quritish, sharbat tayyorlash va eksport faoliyati bilan shug'ullanadi. Bizni dehqonlar uchun, fermerlar, tomorqachilar, hamma dehqonlar uchun juda katta qo'shimcha imkoniyat yaratadi. Andijonda dehqoni har qanday Yevropani eng nozik xaridorlarga ham to'g'ri keladigan mahsulot yetkazib beriladi. Texnologiya kerak. Bu texnologiya kirib kelyapti mana shu bilan. Mana bu yerda aytaylik, ko'cha tayyorlaydigan sexini ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Prezident Shavkat Mirziyoyev korxonaning dastlabki bosqichi meva sabzavotlarini quritish liniyasining ichki ko'rinishidan dalolat beruvchi ramziy tugmani bosdi. Karam va lavlagi misolida texnologik liniyaning ish jarayonini kuzatdi. Quritilgan mahsulotlar namunalari bilan tanishdi. Ta'kidlash kerakki, umumiy qiymati 24 million dollarga teng. Ushbu loyiha doirasida zamonaviy texnologiyalar Italiya, Germaniya, Gollandiya, Belgiya kabi davlatlardan olib kelinadi. Ushbu kompleks sutkasiga 400 qayta ishlash vaqtiga 700 tonna qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash quvvatiga ega bo'ladi. Bugungi kunda to'g'risi hudud bo'yicha nafaqat Xo'jaobod tumani, balki Andijon viloyatining fermerlariga ko'chatchilikni tashkil qilish bo'yicha va ularga yetkazib, qaytadan mahsulotni keyin sotib olish imkoniyatini beradigan logistik markazi tashkil bo'ldi. Markazni 90% ishi yakunlandi. Ayniqsa o'sha muzlatkichi montaj ishlari bir 20 kunda yakunlanadi va natijada 110 milliardlik savdo qilish va salkam 10 million dollarlik eksport qilish imkoniyatlari bo'ladi va 1250 ga yaqin fuqarolar ish bilan ta'minlandi. Mutasaddi rahbarlarga tegishli ko'rsatmalar berdi. Yangi tashkil etilayotgan korxonalarga xomashyoni vaqtida yetkazib berish lozimligi ta'kidlandi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Andijon viloyatiga amalga oshirgan tashrifining to'liq tafsilotlari bilan dasturimizning keyingi sonlarida tanishtirib boramiz.